Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Kelyapsizmi? Akam ham kelyaptilar. Siz bilan gaplashgani. Bo'ldi, hozir men ham boraman. Ha, yurtimiz. Assalomu alaykum. Harakat mashinam buzilib qoldi. Kalinskiy tashib qo'yasizmi? Ha, bo'ldi, aka chiqing bemalol. Voy, o'chashib pulim mashinada qolib ketibdi-yu. Yo, aka, men pul uchun to'xtamadim. Shundoq ham tashab qo'yaveraman. To'xtog'larnikida yursam, kirakash. To'g'ri yur. Uzr aka, uzr, minbar uzr. Suyini pishirib ye. Ko'rmaysizmi aka? Salimdaroq mashina minsiz. Ko'chaga ham sig'dirishmaydi. Hech qachon oddiy mashinada yurganingizdan uyalmay ukam. Yaxshi bola ekansiz. Uylanganmisiz-ku? Bolalardan nechta? Yo'q aka, xudo xolasa endi uylanaman. Hozir o'sha yaxshi ko'rgan qizim akasini oldiga gaplashgan ketyapman aka. Faqat aka bitta muammo, qizning oilasi puli ko'p, boy. Shunga o'ylanib ketyapman, akasi beramikan. Men bo'lsa aka oddiy kirakash bo'lsam. Ey uka, ko'ngilni tushirmang. Zo'r bola ekansiz. Beradi xudo xolasa. Agar meni singlim bo'lganda men berar edim. Uka, rahmat sizga. Yaxshi bola ekansiz. Albatta sizga yaxshi ko'rgan qiz berishadi. Baxtli bo'ling. Aka shu uyda yashaysizmi? Ha uka, yuring choy qilib beraman. O'zi men ham shu uyga kelyapman. Madinaxonda akasimisiz? Ha, akasi bo'laman. Bu yoq qiziq bo'ldi. Yuring chiqani uyga. Qat'iy yegingizni bilib keldingizmi o'zi? Yigitchilik endi aka. Vaqt izlab shoxni ham, gadoni ham uyga borar ekanmiz. Shoxnikiga. Gadoynikiga borgani yaxshi. Mani bitta singlim bor. O'zimga o'xshagan oilaga beraman. Kirakashga bas. Senga bitta maslahat beraymi? Yo'q aka, kerak emas. Kambag'alga shundoq ham hamma maslahat beradi. Singlingiz baxtli bo'lsin aka. Barakada pasroqdan joy ko'rsatar. Kim joningga kuyib aytkim asqotar. Kambag'allik yomon darddir olam.